Assalomu alaykum. Python dasturlash tilida Android hamda iOS dasturlar yaratish kursimizga xush kelibsiz. Bugun 6-dars. Bugun siz bilan birgalikda o'tgan darsda yaratgan kalkulyator programmamizni mana bu tartibda Android dasturga aylantirib olamiz. Demak, biz boshladik. Mana ko'rib turganingizdek biz ushbu dasturni telefonda ishlatib turibmiz. Hozir biz telefondan chiqamiz va uni yana tekshirib ko'rish uchun yana qaytadan kirib ko'ramiz. Demak, mana bizda menyumizga kirdik va kalkulyator dasturi. Mana bu so'ngida turgan. Unga kirib ko'ramiz. Mana biz dasturimizga kirdik va ushbu dastur ko'ngildagidek ishlamoqda. Demak, mana biz kodimizni Android dasturiga aylantirib oldik. Bu video darsda qanday qilib Python'da yozilgan kodni Android shakliga aylantirishni ko'rib chiqamiz. Demak, biz boshladik. Demak, bizga dastlab oddiy Google Chrome browser kerak bo'ladi. Unga biz kiramiz va Google Colab deb yozamiz va Enter tugmasini bosamiz. Enter tugmasini bosgach, mana shu joyda Welcome to Collaborate yoki Google Colab degan ikkita saytni dastlab bizga tavsiya qildi. Biz farqi yo'q, ikkisidan birsiga kirsak ham buni farq qilmaydi. Demak, biz Google Colabga kiramiz. Demak, mana bizga kod yozish uchun panel ochildi va biz bu joyga bosganimizda bizda Google'ga kirishimizni so'rayapti, ya'ni Google akkauntimizga. Biz unga Google akkauntimizga kirib olamiz. Demak, men o'z akkauntimni yozaman. gmail.com va delete tugmasini bosaman. Meni parol kiritishim so'rayapti. Parolni kiritdim. Endi delete tugmasini bosaman. Davom etishni bosaman. Yana parol so'radi. Bu narsalar sizda so'ralmasligi mumkin. Menga endi telefonimdan tasdiqlashni so'ramoqda. Demak, hozir telefonimga kirib olamiz. Mana men telefonim. Menga hozircha telefonimga hech qanday tasdiqlash kelgani yo'q. Buni ertaroq kelishi uchun men Google'ga kirib, buni tekshirib ko'rishim kerak. Ya'ni akkauntim mana shu akkauntim ishlayaptimi? Ya'ni men faolligimni Google'ni serverga ko'rinyaptimi? Demak, men akkauntimni o'zgartiraman. Toshmurodov Chavhar akkauntiga. Ushbu panelni bir qaytadan reload qilamiz va menga telefonimga tasdiqlash kelishi kerak. Qayta yuboramiz. Bu safar 29 raqamni yuborildi. Men kutib turibman. Akkauntim esa chiqqan yo'q hali. Demak, qarang. Menda hozir ayni vaqtda akkauntimga kirishga biroz muammo bo'lyapti. Shu sabab, agar sizda unday muammo kuzatilmasligi kerak, agar telefoningizga mana shu 29 chiqib tasdiqlashni bossangiz, sizga Google akkaunt ochilishi kerak. Men hozir o'zimda bor tayyor Fortuna IT akademiyasining akkauntidan kiraman. Demak, ushbu akkauntga kirib oldim va plus tugmasini bosib, Google'ga kiraman. Va unga Google Colab deb kiraman va ikkinchisiga kiraman. Bu joyda men avval ochgan Bulldozer faylim bor. Siz esa tavsiya qilaman, yangi bloknotni bosasiz, Start bloknot bosasiz va sizga bo'sh o'sha sizga yangi bloknot ochib beradi. Mana sizga oddiygina mana shu kod yozadigan panel yaratiladi. Bu loyihani maqsadi, ya'ni mana shu Google Colab'ni maqsadi sizga oddiy
server berish, ya'ni ma'lum bir kodlarni ishlatib tekshirib ko'rish uchun server. Buni ko'proq sun'iy intellekt yoki Python dasturchilari foydalanadi, o'sha kodlarni tekshirish uchun, yozish uchun bu joydan foydalanadi. Biz ham mana shu joydan foydalanishimiz, foydalanib turamiz. Demak, u aslida Python'da Android'ga aylantirish Linux operasyon sistemasida amalga oshirish mumkin. Ya'ni mendan so'rashingiz mumkin, nega siz ham Linux bilan birdaniga qilmayapsiz deb. Men buni qanday tushuntirsam bo'ladi. Mana menda Linux bor. Ayni vaqtda kompyuterimda Linux operasyon sistemi o'rnatilgan va men bemalol uni har doim o'sha Android qurilmalarini hammasiga dastur o'sha Linuxda amalga oshiraman. Endi nega aynan Google Colab'da qilyapman bu narsani? Sizlar ham qilishingiz, o'rganishingiz oson bo'lishi uchun. Sababi, xo'p, bitta noutbukingiz bor. Unga ikkita sistemani birdan o'rnatsangiz, biroz qochishi mumkin yoki ikkita kompyuter kerak bo'ladi. Biz kursimiz boshlagan vaqtda aytgandik, ushbu yaratilgan dasturlarni Androidda ham amalga oshirish mumkin deb. Mana shu joyga Androidda ham bemalol buyruqlarni yozdim. Ushbu o'zingiz yozgan kodni Android shaklga aylantirib olishingiz mumkin. Demak, biz yana yangi saytga kiramiz. Bu saytning nomi Bulldozer. Bulldozer. Bu Bulldozer saytida, ya'ni Androidga qanday aylantirish bo'yicha qo'llanma mavjud. Demak, mana shu saytga kirib oldik. Endi bu yerda Targeting Android degan bo'limga kiramiz. Ushbu bo'limda kompyuterimizga o'rnatilishi kerak bo'lgan kutubxonalar ro'yxati mavjud. Ushbu ro'yxatni mana yozilgan. Buni belgilab nusxalab olamiz. Belgilaymiz va mishkani o'ng tarafini bosib, copyright tugmasini bosamiz. Va o'sha laboratoriyamizga kirib, bu yerga undov belgisini qo'yamiz va o'ng tarafni bosib, o'ng tarafni bossak bu yerda chiqmayapti. Control V, ya'ni Ctrl V birgalikda V tugmasini bosib. Agar siz Androidda bo'lsangiz, ustiga bosib turib, past chiqadi, o'shani ustiga bossangiz, mana shu joyga nusxalagan matningizni tashlab beradi. Endi bu joyga play tugmasini bosamiz va endi mana shu kod bizni kolaboratoriyamizda amalga oshiriladi. Demak, jarayon ketishni boshladi. Mana bizning kodimiz yuryapti, mana dasturimiz o'sha Android'ga aylantirish kerak bo'lgan fayllarni, ya'ni uni aylantirib beruvchi dastur fayllarini mana shu kolaboratoriyaga yuklab olyapti. Bu yerda OpenGDK va ko'plab kutubxonalar bor, ularni mana shu laboratoriyamizga o'rnatib olmoqda. Yana mana bu yerda kod va plus tugmasi bor, uni ustiga bossak, bu joyga yangi kod ochiladi va u yerga endi biz mana shu pip 3 install Bulldozer'ni nusxalab ushbu joyga tashlaymiz va bu joyiga yana boshiga dastlab undov belgisini qo'yamiz va user va upgrade buyruqlari shart emas, pip install Bulldozer deb yozsangiz ham bo'ladi. Demak, yana play tugmasini bosamiz. Ushbu kutubxona kompyuterimizga o'rnatilishi boshlandi. Mana o'rnatilib bo'ldi, tepadagi ham mana o'rnatilib bo'ldi. Endi keyingi yangi kod bosib, yana bu joyga bosamiz va pastroq tushsak, mana shu komandani bu yergacha belgilab olamiz. Nusxalaymiz. Control V tugmasini bosib, dastlabki qatorga undov belgisini qo'yamiz va play tugmasini bosamiz. Demak, bizga mana hamma barcha bizga kerakli bo'lgan kutubxonalarni o'rnatib oldik. Endigi qiladigan ishimiz esa mana shu joyda papka rasmi turibdi. Ustiga bosamiz va bu joyda bizda sample data degan papka bor. Demak, endi mana shu joyga bosib mana siz bilan birgalikda yasagan 5-chi darsimizni yuklab olamiz. Yoki rabochiy stolga bosib, video darslar mana 5-chi dars. Ustiga bosamiz. OK tugmasini bosamiz. Mana bizga 5-chi darsni yuklab oldik. Endi bu joyga bosamiz va preminovat fayl yoki agar sizda interfeysingiz ingliz tilida bo'lsa, rename degan
funksiya mavcud. Demek istediğim o file mine deyip yazıp olamız. Yani failimizde mine deyip saklap olamız. Bana mine deyip bu failini saklap olduk. Şimdi yine koduna bozamız ve bu joyga do build dozer init deyip yazıp olamız. Ve yine yürgüzemiz. Bu joyga biz diye uşa bunu buradan ne fayda yazış hafta diyepti, lakin biz bunu iyi, yani rozlik bilgisini bildirip enter tugmasını basamız. Bizge file bulldozer spec credit ready to custom, yani bulldozer spec degen fayl yaratıldı. Onu o'zgartirishga, yani custom qilishga tayyor deb aytmoqda. Mana bizga mana bu joyda bulldozer fayl paydo bo'ldi yoki mana bu tugmani bossangiz sizga tezroq paydo bo'lishi mumkin. Endi bunu üstüge 2 marta bosamaz ve mana bu joyda bizga açıldı bulldozer fayli. Bu joyga bizni dasturimizni nomini yozib olamiz. Bizni dasturimiz nomi kalkulator. Kalkulator. Va buni nusxalaymiz va mana shu joyga paket nomi, ya'ni ushbu ilova nomini yana yozishimiz kerak bo'ladi. Kalkulator yozamiz. Endi bu joyga esa for to ne it akademi deb yozamiz. Mana bu joyga o'zingiz xohlagan narsani yozishingiz mumkin, lekin probel qo'ymang. Ya'ni probel qo'ymasdan yozing. Bu joyga ham xuddi shunday xohlagan narsani yozishingiz mumkin, lekin probel qo'ymasdan yozishingiz kerak bo'ladi. Kalkulyatorga kelayotgan bo'lsak esa bu joyga bemalol probel bilan ham yozishingiz mumkin. Endi keyin qilayotgan ishimiz bu joyga mana shu barchasini o'chirib, faqatgina yulduzchani qoldiramiz va buni oldidagi reshetkani o'chirib tashlaymiz. Ya'ni biz ushbu dasturni Androidga aylantirayotgan vaqtimizda talablarni belgilab chiqyapmiz. Ctrl F tugmasini bosamiz buni saqlash uchun. Yana pastroq tushamiz. Bu joyga bu joyga pastga tushib ketib qoldi. Mana bu joyga requirement degan joyga biz kerakli kutubxonani belgilab olamiz. Kiwi'ni 2.1.0 versiyasi. Ya'ni bu joyda agar siz dasturni qaysi Kiwi versiyasida amalga oshirgan bo'lsangiz, o'sha versiya yozish kerak. Aynan video rolik tayyorlangan versiya mana shu versiya. Va Kiwi MD versiyasi. Buni esa 1.1.1 versiya kerak bo'ladi. Demak, mana bu qiymatlarni kiritib oldik va Ctrl F tugmasini bosamiz. Va biroz pastroq tushamiz va bu joyda Android API. Mana bu bo'limga kelamiz va oldidagi panjara, ya'ni reshetkani o'chiramiz va ushbu kodni qaytadan saqlaymiz. Ctrl F tugmasini bosib qolamiz. Demak, mana shu amaliyotlarni amalga oshirgan bo'lsangiz, demak, sizda jarayon yaxshi ketmoqda. Ctrl F tugmasini bosamiz. Demak, Android API'ni o'zgartirish kiritdik, ya'ni oldidagi panjarani olib tashladik va ushbu X tugmasini bossak ham bo'ladi. Chunki kodimiz allaqachon o'zgardi. Endi bu yerga yana bir qator kod qo'shamiz va bu yerga undov belgisi bulldozer android debug buyrug'ini yozib, play tugmasini bosamiz. Yana bizdan ha yoki yo'q so'ramoqda, biz ha deb yozib va enter tugmasini bosamiz. Va bizda jarayon ketmoqda. Bu jarayon birinchi martada ko'proq vaqt oladi. Ya'ni birinchi marta agar siz ushbu Androidni ushbu Python kodingizni Androidga aylantirayotgan vaqtingizda juda ham ko'p vaqt olishi mumkin. Agar kompyuteringiz kuchsizroq bo'lsa, bir necha soat ham hattoki olishi mumkin. Chunki bu Androidga aylantirish bo'yicha ko'plab kutubxonalarni yuklash kerak. Sababi bilsangiz, biz dastlab Kiwi'ni kompyuterimizga o'rnatishimiz juda ham tez bo'lgan edi. Sababi juda ham Kiwi optimal va juda ham kichik kutubxona hisoblanadi. Ya'ni uni o'rnatish oson, uni saqlash oson, fayllar hajmi juda kichik. Shu sababdan uni Androidga aylantirish jarayoni ham sal murakkabroq. Ya'ni uni Androidga aylantirish uchun ko'p kutubxonalarni yuklash va uni Androidga aylantirib beruvchi kodni yozishimiz kerak. Mana bu joyga biz mana shu
Bulldozer, ya'ni Android yaratishimiz uchun bu yerda Google'ın o'zining shartlari, ya'ni mana bu yerda yozilgan va bizdan roziligimiz so'ramoqda. Accept yoki yo'q deyapti. Ya'ni yana bossak biz ha degan, nana bossak yo'q degan bo'lamiz. Ya'ni yes inglizchada ha degani, no inglizchada yo'q degan. Demak, biz Y harfini yozib enter tugmasini bosamiz. Va biz ushbu Google'ın shartlariga roziligimizni aytdik va tasdiqladik. Ana. Yani jarayon devam etmoqda. Men bu jarayon ko'p davom etishini bilaman va shu sababdan biroz kutishga majburmiz. Men hozircha videoni to'xtatib turaman. O'sha jarayon oxiriga yetgach esa videoni davom etkazamiz. E'tiboringiz uchun e'tiboringizni biroz jam qiling va kompyuteringiz ko'proq vaqt oladi. Buni hozirdanoq tayyor turing, biling. Agar kodingizda qizil kod chiqib, dastur tugab qolsa, demak, nimadadir muammo bo'lgan. Buni imkon qadar biz video rolik tagida qoldirgan biz bilan bog'lanish yo'llari orqali bizga aloqaga chiqsangiz, biz unga yechim izlab ko'rishimiz mumkin. Yoki o'zingiz mustaqil ravishda o'sha xato bergan xatoni belgilab, onu copyright qilib Google'ga yozib ko'ring. Balki Google'da ham unga yechim bordir. Xo'p. Demak, mana bizda jarayon davom etmoqda. Men o'zim videoni biroz tezlashtirib yoki pauza qilib tayyor bo'lgandan keyin davom etkazaman. Demak, bizda jarayon oxiriga yetdi. Mana biz mana sizga kodlarni ko'rsatib chiqaman qanday jarayon ketganligini. Mana biz VIP install builder qildik va Bulldozer Android debugni yozdik. Mana bizda juda ham ko'p ma'lumotlar chiqdi va bu bizning dasturimiz Android dasturga aylandi. Demak, pastga tushamiz. Tushaveramiz. Juda ham ko'p ma'lumot chiqadi va complete qismigacha yetib kelishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni agar sizda xato bo'lib, qizil yozuvlar chiqa boshlab va dastur to'xtab qolgan bo'lsa, uni nusxalab yoki screenshot olib bizga bemalol yuborishingiz mumkin. Demak, pastga chiqamiz. Yana tepaga chiqib ketib qoldik hozir. Bu ko'proq vaqt davom oladigan, ko'p vaqt oladigan jarayon, lekin bu bir marta o'sha vaqtni oladi. Keyinchalik esa qaytadan o'sha ishni amalga oshirsangiz, sizda bu vaqt olmaydi. Bir necha soniyalarda yoki bir necha minutlarda sizga o'sha dasturni yaratib beradi. Demak, oxirida mana APK kalkulyator, RMBN va 8.7 versiyasida ya'ni yasalgan va u bin degan papkada deb aytmoqda. Demak, mana shu narsa bizga chiqishi kerak. Va biz mana shu papkaga bosamiz va bu joyda bin degan papka ochildi. Demak, uni ichiga kirib kalkulyator degan APK fayli bor va uni mana shu 3 ta nuqtaga bosamiz, ya'ni APK'ning ustiga va bu yerda yuklash tugmasi mavjud. Uni yuklab olamiz. Demak, yuklash tugmasini bosdik. Mana bu joyda hozir biroz zagruzka bo'lyapti, ya'ni bu birdaniga tezlikda yuklab bermaydi. Biroz kutishimiz kerak bo'ladi. Va undan tashqari ham bunga yuklash jarayonida biroz vaqt olishi mumkin. Demak, mana menga yuklab berdi shu dasturni va buni ustiga bosib, vakans bu papka tugmasini bosaman. Ya'ni u narsa mana bizga mana yuklandi. Uni endi biz Telegramga tashlaymiz va telefonimizga o'rnatib olamiz. Mana Telegramga yuboryapmiz. Mana ushbu dastur bizni Telegramga o'rnatilmoqda. Ya'ni Telegramga yuborilmoqda, uzr, o'rnatilmoqda deb aytib yuboribman. Bu ham biroz vaqt oladi. Men video cho'zilib ketmasligi uchun pauza qilib turaman videoni va yuklab bo'lgach yana qaytadan davom etamiz. Demak, mana Telegramga yuborib oldik. Endi esa telefonimizdan ushbu Telegramga kiramiz. Demak, Telegramga kiramiz. Va mana mustaqillangan xabarlar va
Telegram'dan onu yükleyip olamaz. Yüklenmekte. Mana yüklü oldu ve onge üstüge basamız ornatış düğmesine basamız. Telefonumuzga ornatılmoqda ve bizge aytmoqda bu ilova xavfli bloklanış mümkün deyip yerge batafsil kısmına basamız ve mana bu joyga ornatışga basamız. Sababi nimaga? Bu hali yangi yaratilgan ilova ve şu sababdan Play Market'ga kiritilmagan. Bu Android operasyon tizimi hozirgi vaqtda Google tomonidan qo'llab-quvvatlanadi va shu sababdan agar Play Market'ga kiritilmagan birorta dasturni o'rnatmoqchi bo'lsangiz, sizga mana shunday ogohlantirish chiqadi va biz buni o'rnatamiz. O'rnatish tugmasini bosamiz. Mana o'rnatib bo'lindi va biz och. Mana bu joyga yana Google'ga xabar berish yoki xabar bermaslik to'g'risida so'ramoqda men yuborilmasin deb aytdim va ochish tugmasini bosdim. Mana dasturimizga kirmoqda. Demak, mana bizning dasturimiz ochildi. 5 ko'paytiruv 5 teng 25. Agar siz mana shu joyga yetib kelgan bo'lsangiz, men sizni chin yurakdan tabriklayman. Siz birinchi Android ilovangizni Python dasturlash tilida yaratdingiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Fortuna IT akademiyasi o'qituvchisi Toshmurodov Javohir bo'ldi.